Assalomu alaykum, qadri baland qadrdorlarim. Xabarlarim bor, İstanbuldagi 8 oylik qizaloqchasi bilan yolg'iz yashagan opamizga yordam kerak edi. Sizlar bilan birgalikda bu yordamni boshlagan edik. Mana bugun ko'rishdik, daholasa arenalarning pullarini sizlar bilan birgalikda to'pladik, olib kelib topshirdim. Mana o'sha 8 oylik qizcha. Opamiz o'zi ham shetda, ammo videoga olgim kelmadi. Yordam bergan bermadan bermagan hammadan Alloh rozi bo'lsin. Anjonlaringiz sog' bo'lsin. Sizlarni soyalaringda yana bir xayrli ishni oxiriga yetkizdik. İnşallah bundan ham yaxshi bo'ladi hammasi. Negatiflar, negativ yozishma, video qilyapsan, yaxshiligingni maqtayapsan deb. Bu yaxshilik xalqdan yig'ilgan ehson bilan qilingan yaxshilik bo'lgani uchun videoga olib chiqaryapman. Nega? Chunki yaxshi insonlar qilgan ehsonlarini qayerga ketganini ko'rishsin deb. Tanijoningizlar sog' bo'lsin, jonlaringiz omon bo'lsin. Omonatlaring egasiga topshirildi. Mana o'sha 8 oylik qizcha otasi 5 oyligida tashab ketgan. Umri uzoq bo'lsin, rizqi ulug' bo'lsin, inshaalloh katta qiz bo'lsin. Qo'limizdan kelgancha nochor qolgan vatandoshlarimizga yordamlaymiz. O'zlaringiz ehtiyot qilinglar. Kimdi?